Qandoq hozir, Faxriy? Atilabdan qilyapsan? No iloji, endi прямой o'chirishing kerak. Ko'ryapsizlarmi, o'rtoqlar, men aytdim, прямой boshla dedim Yo'q, Dildorga deydi-da, lekin hozir o'zi прямой tugatgin deyapti. Yo'q, Qandoq post asabim qo'yildi-da. chiqmasin mani? Post. Boydan beri o'zi asabimga tegib, o'chirtirib yotibdi menga прямой efirimni. Naryoqda kelisha olay ekan. Gapim, baqirma. Qo'ying, berib qo'ying. Faxriy. Siz nega mani yonimga olmayapsiz? Ozod aka ham Nova guruhida ishtirok etadimi? Hayotda keragi yo'q. Bilasiz, unaqa demaydi. Rostdan menga ortiqcha bosh og'riq kerak emas. Привет, привет. Omad tilayman. Ishinglarga omad, rahmat. Samarqanddan salom. Assalomu alaykum. Boyagi bolani ismi Faxriyormidi-da? Ovozingiz chiroyli, rahmat. Assalomu alaykum. Opa, birom chiroylisiz, rahmat. Qalaysiz? Ijodlar bilan charchamayapsizmi? Rahmat kattakon. Yangi qo'shiq qachon chiqazasizlar? Xudo xolasa, tez kunda. Qaysi bu? Tanhomi? Men yaxshi ko'rgan qo'shiq. So'rasini eshittiraman. Nimadir bor, demay qoldi. Tanho, tanho seni sevdim. Pinhona, pinhona. Men yaxshi ko'rgan qo'shiq tezroq chiqsin. Demay qoldi. Sen bilan ketdi bahorlar, Sog'inch qildi bezorlar. Припев ini eshittiring. Qolgani Tanhoni eshittiring bitta. Mani подписчик larim uchun, iltimos, bitta. To'xtab tur. Qabul qilasizlarmi, billa? Assa, ey, sekinroq. Tanho, tanho seni sevdim. Pinhona, pinhona, pinhona. O'zim sevdim. Tanho, tanho, tanho Seni sevdim. Pinhona, pinhona, pinhona. Sevdim. O'rtoqlar, prям dahshat mazza qiladigan qo'shiq. Hali. Вообще tubida. Dildor opa, qalaysiz, Man tayinlizmi? o'zim Mani yoqdi bu dedilar. gal klip chiqadimda, xudo xolasa. Hozir kerak, ikkinchi kuplet ishon yomon chiroyli chiqqan. Oldingizdagi kim bor? Chollarim bor. Salom, assalomu alaykum. Hozir keladi. Manimcha mikrofonni Ko'zini o'chirib rangi turdi bir zo'rda. minutga. Ha. Tanho, tanho seni sevdim. Pinhona, pinhona. Ketishimiz kerak bo'la qol. Qo'yib ketasizlar. Nima? Sizlar haliroq dedinglar-ku. Hop, Avinor tayinlaymiz. Ishladik-ku. Ikki marta qaytarganing. Quyoshimsan, nur sochgan. Yo'q, yaxshi пока. Ya, нормальный. Hammasi mana bunda-da. Nechta прямой unda? Mana kommentariyada aytishyapti. Anvar aka, aytish shart emas hozir. Beshta odam прямой unda, hammasi shu yerda-da. Ajab bo'pti. Yuzta bilan. Ikkisida shu yerda o'tdi. Qaranglar, o'rtoqlar, o'rtoqlar, o'rtoqlar. Aytaman, like bosib chiqinglar, qaytaman. Eshitilmadi, Hamid, boshqatdan ayt. Eshitilmadi gaping. Nima deding? Manga hozir bilasizlarmi nima ko'rsatdi? Sizlar rostdan kelishib olib mani azoblamasizlar, ya? Ha, Telegramdan telefon Hammaga qilaman. xayr. Telegram telefon qilaman hozir, aytmasang bo'ldi. O'rtoqlar, короче, hozir chiqasizlar. Headshot. Nima? Iltimos. Gol! A, o'zing et. Mana. Tamam. Ayo, ayo, ayo. Xullas, biza post qo'ydik, azizlar, o'shaning uchun o'tinglar. Hammalar yaxshi O'tib, ko'ramiz. Xayr. Repost qilib, like bosib, kommentariy yozib, "Dildora chiroylisiz" deb yozib qo'yinglar. Bular что bilsin, sizlar mandan o'tganinglarni bilishsin. Repost qilganga 1000 dollar. Bo'pti, o'rtoqlar.